anas roziyallohu anhu aytadi muhammad alayhissalomning oysha roziyallohu anhoga bo'lgan muhabbati islomdagi birinchi muhabbat edi birodarlar bir kishi musulmon kishi ayolini yaxshi ko'rishligi unga rahm qilishi unga muhabbatli bo'lishi ollohning manhajini ro'yobga oshirayotganligini belgisi qarab tursangiz ayol kishini alloh taolo latofatli nozik qilib yaratdi mana shu latofatli nozik bo'lgan zaifa bo'lgan ayolni yaxshi ko'rishligimizni xohladi alloh taolo dadasi meni yaxshi ko'rasizmi deydi desa nima deyishni ham bilmaysiz aytdikku <imdurdu> dunyoni o'zi matoh lekin bu matohni eng yaxshisi solih ayol agar er xotinni o'rtasida bo'layotgan bu muhabbat pokisza iymon aloqalar ustiga qurilgan bo'lsa va mana shu oila paydo bo'lsa solih farzandlar dunyoga kelsa muhammad sollallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rgan narsa bo'ladi bu uylaninglar ko'payinglar zero qiyomat kunida men sizlarni ko'pliginglar bilan faxrlanaman degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam er xotinni o'rtasidagi muhabbat mehr qanchalik kuchli bo'lsa alloh taolo shu ikkalasidan shunchalik rozi bo'ladi sahobalardan birini o'g'li vafot etdi olibkirib o'rab qo'ydi eri kechki payt ishdan keldi eriga aytmadi chunki erini dilini og'ritishlikni xohlamadi bu musibatli xabar bilan o'g'lini o'rab qo'ydi eri keldi o'g'ling qalay degdi tinchib qoldi dedi haqiqatan tinchib qolgan edi so'ngra o'zini ziynatlab eriga ro'bora bo'ldi ular birga bo'lishdi işte. tong yotganda eriga qarab turib bu sahobiy ayol ey abu talha agar qo'shnimiz sizga bir narsani omonatga berib keyin qaytarib bering desa g'azabingiz keladimi dedi eri yo'q dedi unday bo'lsa alloh taolo bizga hamdi shunday ish qildi dedi o'g'limizni omonat qilib bergan edi endi qaytarib oldi dedi sabrni qarang sabrni qarang erini kelgan paytda diliga bir og'ir botadigan gapni gapirmasdan sharoitni bir yumshatib yo'lini qilib tushuntirganligini qarang eriga bo'lgan muhabbatni eriga bo'lgan sadoqatni vafoni qarang abu tohar roziyallohu anhu bu xabarni borib payg'ambarimizga aytdi rasululloh de, bu mana bunday mana bunday ish bo'ldi ayolim mana bunday ish qildi menga nisbatan deganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam barak ati olloh sizlarning bu kechangizni sizlarga barakotli qildi dedi alloh taqdiriga rozi bo'ldi eriga bo'lgan munosabatni ko'ring mana shu kechada alloh taolo bir farzandni taqdir qildi bularga bu farzand dunyoga keldi shu farzanddan o'nta farzand tug'ildi o'ntasi hofizi quron bo'lib yetishdi chunki bular bir biriga bo'lgan aloqasi ollohni iymonni taqozosi bilan bo'lgan aloqa edi bir birini olloh uchun yaxshi ko'rishar edi toza iymoniy oila edi mukofotni qarang birodarlar olloh taolo Allah, insonni tabiatiga g'arizalarni joylab qo'ygan insonni tabiatida bir narsalarni talab qilishlik bor masalan shirin taom yeyishlik huzur halovat rohat farog'at Insonning tabiatida nima talab bo'lsa shu talabni halol yo'l bilan qondirish yo'lini ko'rsatib qo'ygan mana shu talabni harom yo'l bilan qondiradigan yo'l ham bor katta jamiyani ustozlardan biri 30 yilmi 30 yilmi ishlab endi pensiyaga chiqadigan payti keldi haligi ustoz haqida shogirdlari ana shu jamiyani jamoati juda ko'p yaxshi so'zlarni işte. gapirishdi xayrlashuv so'zlarini eshitdi o'zi haqida yaxshi bir so'zlarni eshitdi so'ngra mana shu yig'inni oxirida mana shu qari ustoz o'rnidan turib aytdiki kimnidir yaxshi ko'rishga o'zida ehtiyojni sezmagan hamda boshqalarni ham uni yaxshi ko'rishlariga ehtiyojni sezmagan kishi odam bolasi emas <laughs> odam bolasi bo'lsang kimnidir yaxshi ki, ko'rishlikka ichingda bir ehtiyoj bo'lishi kerak kimnidir yaxshi ko'rishing kerak va kimdir seni yaxshi ko'rishligini xohlashing kerak agar mana shu ikkala narsa senda bo'lmasa sen, sen odam bolasimassan biz kimnidir yaxshi ko'rishimiz kerak va kimlardir bizni yaxshi ko'rishini xohlashimiz kerak biz nimani yaxshi ko'ramiz birodarlar ayollarimizni yaxshi ko'ramiz molimizni yaxshi ko'ramiz farzandlarimizni amallarimizni lekin eng katta yaxshi ko'radigan narsamiz nima olloh muhabbatni eng oliy ko'rinishi nima biz uchun olloh taoloning diydori alloh taoloni roziligi bu shunday bir muhabbatki ollohga bo'lgan muhabbat bu tugab qolmaydi boshqa har qanday narsaga muhabbat qo'ying tugaydi u narsa muhabbat odamni yaxshi ko'rsangiz odam o'ladi ammo ollohga bo'lgan muhabbat birodarlar o'lganimizda yerni tagida biz bilan birga bo'ladi qiyomat kunida biz bilan birga bo'ladi jannatga siz bilan bizni olib kiradigan muhabbat bo'ladi mana qanaqa muhabbatga intilish kerak hikmat haromning ustiga qurilgan muhabbat ozayishga qarab yuradi iymon ustiga qurilgan muhabbat o'sishli tomonga qarab yuradi